Kiber cinayetler sonu kundan kunga artayotgani haqiqat ve ularning turi ko'rinishi ham yangilanyapti ve aldanayotganlar ham ming afsuski ko'p. Yoshlar demek ki IT sohasini o'rgangani yaxshi, ama undan to'g'ri yo'lda foydalanishsa nur ustiga alo nur bo'lardi. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlar tezkor qidiruv. Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati kiber xavfsizlik bo'limi xodimlari 405 nafar fuqaroni tushuvchirganlarni aniqladi. Millati Ukrayna bo'lgan 31 yoshli ushbu gumonlanuvchi behayo saytlarga kirgan 405 nafar fuqarolarni tushirdi. Bu kabi ilovaga kirgan fuqarolarga quyidagi yozuv chiqadi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi kiber jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limidan bildirishnoma. Siz O'zbekiston Respublikasi qonunchiligi bilan taqiqlangan materiallar, ya'ni pedofiliya, zo'ravonlikni targ'ib qilish elementlariga ega bo'lgan uyatsiz materiallar mavjud bo'lgan ma'lumotlarga tashrif buyurganligingiz uchun blokirovka qilindingiz. Blokirovkani ochish uchun siz ushbu davlat kartasiga 350 ming so'm miqdorda jarima to'lashingiz lozim. Holbuki bu holatdan shoshib qolgan fuqarolar davlat kartasi deya ta'kidlangan karta fuqaro nomiga rasmiylashtirilganiga ham ahamiyat qaratishmagan. Odamlar telefoniga, например, mana saytga kirgandan keyin anaqa chiqqan, obyektdan chiqqan ekranda siz O'zbekistonning mashq statyasini buzdingiz. Endi siz shuna 350 ming to'lab telefoningizni qayta ishlaydigan qolsangiz bo'ladi. Shunaqa. Gumondor esa soxta ilovaga tanishning karta raqamini kiritgan va ma'lum muddatdan so'ng uni yana boshqa karta raqami bilan almashtirgan. Sababi katta miqdorda pul mablag'lari tushavergach shubha uyg'otmaslik uchun. Ammo uning rejalari fosh etildi. 2023-yil g'ayta may oylarida tanishim karta so'radi. Pul kerak edi menga. Ilk kartani so'raganda u pulni olib turib, men berdim unga kartani. Oradan vaqt o'tgandan keyin u yana boshqa karta so'radi. Nimaga deb so'raganimda u internet magazinidan pul tushish kerak, abonent kartasi kitob tushunish uchun boshqa karta kerak dedi. Bitta tanishimni olib berdim. Soxta xabar, soxta dastur qurboniga aylangan fuqarolardan qariyb 142 million so'm mablag' 5 kunda topilgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Aziz Abdurasulov, Shahobiddin Sayfiddinov, Navoiydan tayyorlandi.